Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan uch bolalar. Xullas, Sergeli Novostroyka 8-hududda 3 xona сквозной планировка. 7 qavatli g'ishtli uyimiz 7-qavatda, uyimiz 75 kvadrat. Через bank to'g'ri kelmaydi, faqat naqdga uyimizning narxi 63 ming dollar, ko'rib boqamiz. Olib chiqib olgan bo'lsa, kiraverishda o'ng qo'lda kuxnyamiz bo'lyapti. Kuxonniy mebel va qotirilgan mebellar o'zini joyida qoladi. Bu mana ingichka uzun koridor. Bu mehmonxonamiz va tashqarida висячий balkon bor. Vanna, tualet раздельный, детский. Mehmonxonaga kirishimiz mumkin. Bu mana gостиный, xullas manzilni aytdik, narx-navolarni hammasini tanishtirdik. Uyimiz faqat naqdga sotiladi. Bizani kuzatinglar, sizlar bilan uch bolalar.